odamlar bor, bir xil odamlarda haqqini yeb yuradi. Mazza qilib, bermay, qarzi bo'lsa masalanda, bermay 5 yillab, 6 yillab qarzini bermaganlar bor-da, shularga taalluqli bu gaplarim. Aytib qo'yay, to'g'ri, mazza qilib yashayapsiz, oldinlab ketyapsiz. Qo'sha mashina, qo'sha hashamatli uylar, sayohatlar harom pulga. Harom pul hech qachon bandaga yoqmaydi. Yoqmaydi, buni esingizdan chiqarmang. Allohda mayli bu dunyodan o'tdingiz, o'tganingizdan keyin nargi dunyoda Allohda oldida qanaqa javob berasiz? Buni javobi juda kuchli, buni unutmang. Yana mayli siz o'ylayapsiz, mana nima deydi, sekin harakat qilayotganlar, halol pul topayotganlar, kambag'alda yoki qiynalyapti-da deyishingiz mumkin. To'g'ri, o'ziga to'qdir. Nima deydi, birovdan qarzi yo'qdir, tinch uxlayotgandir, birovda haqqini yemayotgandir, halol mehnat bilan yurayotganlar, azizlarim, sizlar omon bo'ylar, sizlar boringizga Allohga shukr. Sizday azizlarim, sizday yaqinlarim, sizday iymonli, insofli odamlarim boriga ming qatla shukr. Nega bu gaplarni aytyapman bilasizmi? Voy bo! Daftarlarimni ochsam, 20 yil, mana 20 yil savdodamanmi? 20 yildan oshdi-da savdoda. Daftarlarim, eski daftarlarim bir esimga tushib qoldi-da. Shunaqangi katta qarzi borlar bor. Yana indamay, voy Irodajon, Irodachka, voy asalim, go'zalim deb so'rashadi-da. Sizlarga uyat. Betiga 10 qaracha annaqani yoffab, yana qarzi bor. Bitta dasturxonda ham o'tirib qolamiz bir xilda. Nima deyman? Aytganman, qarzdan voz kechmayman deganman. Chunki 5 yil, 6 yil, 10 yilliklar bor, 20 yilliklar bor. Mayli, vaqt kelsa Allohda oldida javob berasiz. Chunki qarzdan qachon voz kechadi? Agar qiynalgan bo'lsa, sharoiti bo'lmasa, nima deydi, qiyin sharoitda qolgan bo'lsa, voz kechivorsa bo'ladi. Lekin sizda pulingiz bo'lib turib, yana harom pulingiz bo'lib turib yurgan bo'lsangiz, hammadan qarzingiz bo'lib, qochib yurgan bo'lsangiz, Allohning javobi bor. Keyin yana bitta gapim. Siz o'zingizni maqsadingiz uchun sekin harakat qilyapsizmi?